800 dollar? 8 ming. 800 ming? Ha. E, nima aybi bor buni? Aybi yo'q. Ha. Yaxshi telefon, просто sotgim kelyapti. Menga qara, sen bu yerda nima qilyapsan? Telefon sotyapman. Qanaqa telefon sotyapsan? Mana qo'limdagi telefonni. Siz nima qilyapsiz bu yerda? Aka, menga qarang, qizishmang. Nima bo'lyapti? Hozir telefon qilyaptilar, chaqiryaptilar, telefonni Qanaqa olib ketdim. telefon? Mana, masalan, telefonmi? Qanaqa telefon sotyapsan sen? Qo'limdagi telefon sotyaptim. Nimaga sotyapsan? Siz nima qilyapsiz buni oldida? Aka, menga qarang, unaqa baqirmang. Nima qilish kerak? E, meni chaqiryaptilar, vizitga Qanaqa kelganman, chaqiradi? Nimaga telefon. chaqiradi? Kimni chaqirdi sen? Man chaqirdim telefonni. Nimaga chaqirasan? E, telefon sotmoqchiman. Baqircha. Qanaqa telefon? Qanaqa telefon? Aka, menga qarang, baqirmang, bo'ldi. Bo'ldi. Kim sotadi? Dushman kuyu. Kim, siz Bor, sotasizmi? naryoqda. Men sotaman. Hop, bering. Mana. Asabiylashmang unaqa, aka. Ne Men ayol qizim kishi bilan unaqa? turibsizda, nima qilishim kerak? Bo'ldi, hop. Necha pul qilib berasiz? 1 million qilib beraman. 1 million? 1 million. Nima aybi bor telefon? Aybi yo'q. Ko'rdim, aybi yo'q. 11. Normal, o'zim qizim tutgan. Nimaga arzonni olmanda? Arzon emas, aybi ham yo'q. Normal. Aka, men qarang, to'g'risini aytaman. Hop. Hozir 11larni 150, 170 dollargacha olyapmiz. Holatiga qarab. Telefoningizni holati 130 dollarga tortadi. Hop. Birovni kiydirish niyatim yo'q. O'zi qanchani olib qolyapsiz 11ni? Aytyapman, sizniki 130 dollarga ola olaman. 130 dollar? Ha, ana 1 Normal million, narxlik. 1 millionga X lar olyapmiz. Tushunyapsiz, ana 7 pluslar, X larni shunaqa pulga olyapmiz. Bo'ldi. 130 dollar beraman, birovni kuydirib yondirmay deyman. Normal lekin, aka. Bolam, rozi Zo'r. bo'lsangiz bo'ldi. Unaqa Roziman. qizishib ketmang, aka. Bo'ldi, aka. Ularni ham oldida Просто qizim bilan turgan ekansiz, o'shanga aka, просто mani oldimda ham ularni xijolat qilib qo'ydingiz, baqir chaqir qilib. Qizingiz ekanlar, unaqa Barakami? sharmanda qilmang. Baraka, man Bo'ldi, 130 aka. dollar beraman, tekshiraman, plyus sanayman. Bo'ldi. Hop, xudo xohlasa, kimga shunaqa ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib kutamiz, bizga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. Tekshirib pulini сразу beraman. Bo'ldi.